Mana hozir 7-chi etajga chiqdik. 7-chi etajda namozxona bor. Hop, bu past. Hozir qorong'ida uncha ko'rinmayapti. Pastda stadion bor. Hop, let's go. We are in ladies play room. En tepa chiqamiz. Tepada erkaklarga. Tepada erkaklarga. Bu yerda mana suvlar qo'yib qo'yadi, shu iftorlik qilganda odamlar ichgani. Bu yer mana. Bu yer jim edi, oldin jim edi ekan. Mana shu ro'zaligiga namozxona qilib qo'yibdi endi. Bu yer endi. Mana tashqariga chiqadigan yeri bor, decoration. Hozir ishlamayapti bu yer. Nafaqa yer ekan, yaxshi yer ekan. Namozxonalar uchun. Mana u to'g'rida jim, xuddi shunaqa yer ekan. Yugura boshqa qiladi. Kechadi.